Bu darsda biz siz bilan birga pseudoklasslar haqida gaplashamiz va pseudoklasslarni qanday ishlatishni siz bilan birga o'rganib olamiz. Oldingi darsda biz pseudoelementlarni ko'rgan edik. U yerda menimcha hamma narsa tushunarli edi. Pseudoelementlar albatta bizga elementlarga klass yoki ID bermasdan turib stil berish imkoniyatini beradi. Pseudo class esa bu umuman olganda umuman boshqa ishni bajaradi, ya'ni pseudo elementlarga qaraganda biroz boshqacharoq, lekin sintaksi o'xshash. Sintaksi o'xshash, lekin bajarish vazifasi umuman boshqacha. Pseudo classlar odatda bizga saytimizda qandaydir hodisa yuz bergandan so'nggina amalga oshadi. Endi o'sha qandaydir hodisa aynan bizda kompyuter sichqonchasi bilan bog'liq bo'ladi. Ya'ni pseudoklasslarning barchasi kompyuter sichqonchasi yordamida amalga oshiriladi. Xo'p, ularni ko'rish uchun bizga dedik va bitta yozuv kerak bo'ladi. Qandaydek boshlaymiz. Test. Test ichida bitta paragraf bo'lsin. Larim so'zi. Xo'p. Bizda larim bor. Endi unga qandaydir pseudo klassni ko'rsatishimiz kerak bo'lar edi. Xo'p. Biz bu yerda birinchi navbatda selektorni ko'rsatamiz. Mana selektor B paragraf va endi ikkita nuqta qo'yamiz. O'sha oldingi darsga o'xshab pseudo elementlarga o'xshagan sintaksis bir xil. Nuqta va endi birinchi pseudo klassni ko'ramiz va bu pseudo klass eng ko'p ishlatiladigan pseudo klass hisoblanadi. Bu hover pseudo klass hisoblanadi. E'tibor bering, sintaksisga selektor bilan pseudo klassning orasida faqat ikkita nuqta bor. Mana bunday probel, mana bunday probellar kodning xato ekanini bildiradi. Shuning uchun e'tiborli bo'lasiz, orasida hech qanday probel yo'q. Xo'p. Blok kodni ochamiz. Va endi hover'ga masalan color red deymiz va browserni yangilaymiz. Ko'rib turganingizdek hech qanday o'zgarish bo'lgani yo'q. Boya aytib o'tganimdek pseudo klasslar bu browserda qandaydir hodisa yuz berishi ta'min, ya'ni qandaydir hodisa yuz bergandan so'nggina ana shu color red ishlashni boshlaydi. O'sha hodisa bu aynan shu sichqoncha bilan bog'liq. Sichqonchani mana shu pining ustiga olib boramiz. Mana. Endi olib qo'yamiz. Ko'rib turganingizdek, sichqoncha o'sha ko'rsatilayotgan selektor mana bu yerda. Selektor aynan P hisoblanadi. Agar bizda bu yerda P'dan bir nechta bo'ladigan bo'lsa, har bittasi uchun alohida ishlaydi. Ya'ni mana bu uchun alohida, bu uchun alohida, bu uchun bu uchun alohida. Har bittasi uchun alohida pseudo klasslar mavjud. Ya'ni tushungan bo'lsangiz, hover bu selektorga aynan o'sha elementning ustiga sichqoncha borgandagina mana shu kod yoki bir nechta kodlar yozishimiz mumkin. Bu yerda mana shu kodlarning barchasi faqatgina o'sha sichqoncha o'sha elementning ustiga borgandagina ishlaydi. Sichqonchani olib qochishingiz bilan u yana o'z holiga qaytadi. Mana men ham color red va background color green beryapman. Har bittasi uchun ishlayotgan ustiga borganda mana shu kodlarni ishlatadi. Xo'p, bu birinchi pseudo class edi. Bu pseudo class eng ko'p ishlatiladigan pseudo class hisoblanadi. Keyingisini ko'ramiz. Keyingisi bu sichqonchaning o'sha sichqoncha qaysidir elementni bizda faqat bir hozircha bosilishi. Bu active bo'ladi. Active. Endi bosilganda rangini masalan oq o'zgartirib qo'yaylik. Sahifani yangilayman va bosaman. Ko'ryapsizmi?
mishkani sichqonchani bosyapman va uning rangi endi bosgan paytim oqqa o'zgaryapti, keyin yana o'z holiga qaytyapti. Endi tushunarli bo'ldi. Bu yerda men aynan paragraf bilan ko'rsatyapman, ip bilan. Siz xohlagan elementingizga bu ishni amalga oshirishingiz mumkin. Xohlagan, masalan, test qilib yozib qo'yishingiz mumkin hozir bu yerda. Endi class test. Faqat bu yerda endi mana qayerga bossam ham mana kommentariy qilib turaylik. Qayerga bossam ham yozuv oq rangga kiradi. Yozuv yo'q bo'lib qolgan yo'q, prosta shunchaki oq rangga kiryapti xolos. Bostirdim, u hozir oq rangga qo'yib yuborishman, yana o'z holiga qaytyapti. Menimcha tushunarli bo'ldi, bu ikkinchi pseudo class edi. Bizda yana bor, bu endi tagiga beramiz. Visited. Visited. Inglizchadan xabari bor insonlar tarjimasini menimcha bilishadi, ya'ni borilgan, o'tilgan, bo'lgan. Call, masalan. Bosamiz. Ha, bu yerda xato qilib qo'ydim. Visited, visited pseudo klassi faqatgina A ga, ya'ni A elementiga ishlaydi. Ishlaydi bo'lmasa. Bosamiz. Mana ko'rdingiz, u mana shu rangga kirib qoldi. Kirib qoldi. Ya'ni men u yerni уже hal bosib bo'lganman, shuning uchun endi u shu rangda turadi. Buni qilamiz. Biz boshqa bunga class beramiz, masalan. First class beramiz. Keyin bu yerni ham firstga o'zgartiramiz. Tekshirib ko'ramiz. Hali ham sariq. Hop, endi bizga yana bitta tag kerak bo'ladi. Faqat uning klassi endi boshqacha bo'ladi. Second. Biz unga hali bosmadik ham, mana ko'rdingiz, men hali bosganim yo'q. Unga boshqa visited klassini, pseudo klassini yozamiz. Second. Visited. Color. Ha, bu yerda sezgan bo'lsangiz, hozir o'zgartiraman. Pseudo visited pseudo klassi menda hozir oxirgi browserning oxirgi versiyasi bo'lsa ham noto'g'ri ishlayapti, ya'ni men uni bu A'ga bosib qo'ygan hisoblanyapman, ya'ni visitedga
Yani biz bo'lgan bo'lyapti bu yerda. Yani men hali bosganim yo'q, lekin u ishlamoqda, yani bosgan bo'lib ishlayapman. Agar men uni o'zgartirsam, yani sonra klassni olib tashlaymiz. Aslida visit, ya'ni bu yerda bosilgandan so'ng ishlash kerak. Bizning hozirgi vaziyatimizda u shunda ham ishlab ketyapti. Xo'p. Umuman olganda visit hozir bizda noto'g'ri ishladi, lekin uning aynan ishlashi, asl ishlash maqsadi, ya'ni Google qidiruv sistemasida ko'rgan bo'lsangiz kerak, agar sizga u bir nechta variant chiqarib bersa va siz uni qaysidir variantiga bosib kirsangiz, keyin qaytib chiqqaningizdan so'ng yana shu variantlarni ko'rib turgan bo'lsangiz, unda Google qidiruv sistemasi sizga kirganlaringizni boshqa rangda ko'rsatib qo'yadi, kirmaganlaringiz esa albatta siyoh rang bo'lib turadi. Aynan mana shu narsa visit yordamida bajarilishi mumkin, lekin aynan Google qidiruv sistemasida visit ishlatilmaydi, lekin visit pseudoklassi aynan shu narsa uchun chiqarilgan, ya'ni siz o'sha linkni bosganmisiz yoki yo'qmi, aynan shuni bildirish uchun ishlatiladi. Ya'ni shunday edi. Hozir bizning darsimizda nimagadir o'xshamadi. Sababini keyinchalik bilib olamiz. Xo'p. Bizda yana bitta pseudoklass bor. Masalan, testga nomi fokus. Fokus ham aynan aktiv qilayotgan ishni qiladi. Aktiv qilayotgan ishni qiladi. Ya'ni bosilganda bo'ladi. Keyin bosilganda border berishga harakat qilib ko'ramiz. Test. Asli elementimizda bizda test bor. Va uning ustiga bosilganda unga border berishga harakat qilib ko'ramiz. Ishlatgan yo'q, ko'rib turibsiz. Bu yer aynan border hisoblanadi. Testing maydoni hisoblanadi. Ya'ni men bu yerga bosadigan bo'lsam ham, u pseudoklass ishlashi kerak. Bu yerda ishlamayotganining sababi fokus odatda input elementlar uchun ishlatiladi, lekin biz aynan testga ishlatsak ham bo'ladi. Biz uning uchun bizga tab index nomli atribut 0 vaziyatida kerak bo'ladi. 0, mana ko'rdingiz. Bosdim. Unga aynan shu elementga border qo'shilyapti. Boshqa joyga bossam, yana orqaga qaytadi. Ya'ni bosdim va sichqonchani olib qochsam ham hech qanday o'zgarish yuz bermaydi, ya'ni bosilgan, bosganman shuni ko'rsatib beryapti. Aktivdan farqi ana shunda. Ya'ni aktivda siz bossangiz, bosib tursangiz, o'sha blokdagi kodingiz mana bu yerdagi aynan bosib turganingizdagina ishlaydi. Sichqonchani qo'yib yuborsangiz, ya'ni sichqonchani chap tarafiga qo'yib yuborsangiz, bu kod, bu blokdagi kodimiz amalga oshishdan to'xtaydi, ya'ni ishlashdan to'xtaydi. Fokus bilan aktivning farqi ana shunda. Bu yerda fokus ishlash uchun men mana bu atributni qo'shdim. Bu tab index atribut. Buni aynan 0 qiladigan bo'lsak, o'zi ko'rinishi 1 bo'ladi. Biz uni 0 ga o'zgartirganimizdan so'ng u ishlashni boshlaydi. Xo'p, bugungi darsda biz siz bilan 4 ta pseudoklassni ko'rdik: hover, active, visited va focus. Ularning barchasi, yana bitta bor. Bu link. Link odatda default ko'rinishi, ya'ni shundoq ham link bo'ladi. Link. Odatda link ham
tegiga ishlatiladi, antiga uchun ishlatiladi. Ya'ni bosganda qandayda o'zgarish yuz berish. Shunday ham o'zi link yozilib bo'ladi. Ya'ni link pseudo klassi barcha elementlarda mavjud bo'ladi. Shuning uchun men uni ko'rsatib o'tirmadim. Yozish shart emas, ya'ni yozsangiz ham hech qanday o'zgarishni sezmaysiz. Xo'p. Bugungi darsda biz pseudo klasslarni o'rgandik va siz bugun to'rtta pseudo klassni qanday ishlashi, qayerda ishlashini tushunib oldingiz degan umiddaman. Yana buni qaytarib o'taman. Pseudo klasslar bu saytimizda qandaydir hodisa yuz berganda ishlaydi. Ya'ni aynan bu yerda hodisa sifatida sichqonchaning o'sha elementning ustiga borishi, elementning bosilishi, elementga, masalan, elementimiz agar A harf bo'ladigan bo'lsa, A tagiga yordamida yasalgan bo'lsa, u elementga, ya'ni A harfga bosilganmi, yo'qmi, shuni ko'rsatish uchun, ya'ni shuni o'zgartirish, shu yordamida o'zgartirish kiritishimiz mumkin bo'ladigan texnologiya desak ham bo'ladi. Aynan mana shu narsa pseudo klasslar hisoblanadi. Xo'p. Bugungi darsimiz siz uchun foydali va qiziqarli bo'ldi degan umiddamiz. Shu bilan biz keyingi darsgacha xayrlashamiz. Siz bilan birga Code Leader jamoasi bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi darsgacha xayr.